1992-yildagi VHS kassetalarni оцифровка qilamiz. Eski tuski kassetalarni оцифровка qilamiz. Mana, yangicha Full HD format, DV formatda qilamiz. Eski tuski kassetalarni оцифровка qilib beramiz. Kimda shunaqa kassetalar bo'lsa, shu telefonga murojaat qilaverasizlar. Eski tuskilarni, eski tuski kassetalarni оцифровка qilamiz. Eski tuskilarni, mana, dodalar pul qistiryapti. 92-yildagi bo'lgan to'ylar, esdalik, hamma esdalik uchun olib qo'ygan to'ylari bo'lsa, mana, xudo xohlasa, оцифровка qilib, o'zinglarni yoshliginglarni ko'rib o'tirasizlar. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. 97lik 344 33 06. Hammaga rahmat.